Endi eng katta muammo bugungi kunda sotuvchilik, sotuvchilar. Kimni biznesida sotuvchi muammo, sotuvchi yetishmayapti. Sizda ham muammo, sizda ham muammo. Kim bu yerda biznes bo'lmasa, hammasida sotuvchi muammo. Sababi nima deb o'ylaysizlar? Nima uchun hamma biznesmenda so'rasangiz sabab siz o'g'irlik qo'yishga yo'l qo'yib bergansiz. Sabab siz. Boya boshida. Unga bor hamma primiyasini ham boshqasini ham qilib qiladigan o'g'irlik band qilar ekan. Ular yo'q. Lazeyka bo'lsa qiladi, bo'lmasa qilmaydi. Lazey. Povod bergandan keyin qiladi. Povod bermasangiz qilmaydi. Povod berganiga. Povod beryapsiz-da, aytaman, siz atrajeniz. Povod berganingizdan keyin qilaveradi. Ya'ni daji qarindoshim, yaqin ukam desangiz ham povod bersangiz, ukingiz ham o'g'irlaydi. Ukingiz ham o'g'irlaydi, povod bersangiz. Bu qarindosh urug'ga aloqa povod bermas kerak bo'ldi. Metod upravleniyani kuchaytirish kerak. U individualniy pogrujeniyaga o'tmaylik. Umumiy narsalarni tushunmasak, uni ichiga kirsa bo'ladi keyin. Sotuvchilarni muammosiga 4 ta sabab bor. Birinchisi. Bugunda sotuvchi yetishmovchiligi, hamma kompaniyalarda sotuvchilikda muammoligiga sabab 4 ta sabab bor. Birinchisi, bironta institut, universitet sotuvchilar tayyorlab bermaydi bizga. Yo bormi? Marketolog tayyorlab beradi, buxgalter tayyorlab beradi, finansist tayyorlab beradi, logistik tayyorlab beradi. Lekin sotuvchi tayyorlaydigan bironta joy bormi bizda? Yo'q, hech qayerda sotuvchilik tayyorlab bermaydi. Institut, universitet, davlat miqyosida bormi? Ular kurs deydi. Chunki u uje kurs u. Ikkinchisi, eng katta muammo qattadir karyerasi o'xshamagan odamlar sotuvchilikka keladi. Yana to'g'rimi? Institutga kira olmadi, sotuvchilikka ishga keladi. Biron joyga o'xshamadi, sotuvchi bo'lib keladi. Ya'ni eng bir o'zi ishini o'xshata olmaganlar sotuvchi kasbini oxiri egallashga siz oldingizga keladi. Bu ikkinchi katta muammo. Uchinchi muammo. Nima dedingiz? Men hali yozmadim, eshitib bironta institut va universitetlar sotuvchi tayyorlab bermaydi bizga. Ikkinchi asos sabab sotuvchilarning muammoligi biron eng ishi o'xshamagan karyera qila olmaydigan odamlar sotuvchilikka keladi. Uchinchi sababi sotuvchilikda o'zi pastani o'rgatadigan biznesda ham tizim yo'q. Misol uchun nimaga o'xshaydi? Siz chempion bo'lmoqsiz, fizikki oyda, yilda 3 oyda bir marta agar anu shug'ullanishga borsangiz chempion bo'lib qolasizmi? Har haftada bir marta yoki ikki marta yo'q, har kuni shug'ullansangiz qanaqadir chempionlikka da'vogarlik qilishingiz mumkin, to'g'rimi? Endi ishga olgan sotuvchingizni siz yo bir haftada bir marta yo yilda bir marta yo 3 oy bir marta o'qitishingiz mumkin qanaqadir kurslarda. Lekin undan nima chempionlikni talab qilasiz? Tushunasizmi? Ya'ni o'zi o'qituv olgan sotuvchilarni o'zi institut o'qib kelmadi. O'zi eng anu past sort deymiz u, eng ishi o'xshamaganlar keldi sizga. Lekin sizda ham o'qitadigan har kuni o'qitmaysiz-da. Qanaqasiga ulardan super natija talab qilasiz undan keyin deyilmoqda, tushunasizmi? O'zi ishi o'xshamagan, karyera ishi o'xshamaganlar kelyapti. Insta ham unaqalar yo'q. Sizda ham yo'q, ularni tayyorlaydigan tizim yo'q. To'rtinchisi, biznes egalarida sotuvchilik tayyorlaydigan akademiya yo'q. Biznes egal, ya'ni sotuvchilarni o'qitadigan o'qitmaymiz deyiladi, uchinchisini o'qitmaymiz o'zimiz. O'qitsangiz nima? Bir 6 oyda bir marta bir trener chaqirasiz, o'rgatasiz, yo 3 oyda bir marta yo. Umuman o'qitmaysiz. Ular qanaq qilib super rezultat so'raysiz, tushunasizmi? Masalan, yo'q, vaqti bor. Biz fokus qaratmaganmiz-da.
biz fokus qaratmaymiz, o'qitmasak ham bo'ladi. Bugun nimaga? Eng tez almashuvchi pozitsiyada o'chamizmi? Eng tez almashuvchi pozitsiya bo'lgani uchun u pozitsiyaga bizga e'tibor bermaymiz. Lekin biznesi yuragi nima u? Sotuv. Sotuv.